birinchi rejamiz elektr yuritmali tikuv mashinasining tuzilishi va ishlatilishi hozirgi kunda tikuv mashinalarining ko'plab turlari mavjud bo'lib ularning ishga tushirilishiga qarab 3 turga ajratish mumkin ya'ni birinchisi qo'l yuritmali tikuv mashinalari ikkinchisi oyoq yuritmali tikuv mashinalari uchinchisi elektr yuritmali tikuv mashinalari oyoq yuritmali tikuv mashinasi qo'l yuritmali tikuv mashinasiga qaraganda elektr yuritmali tikuv mashinasi oyoq yuritmali tikuv mashinasiga qaraganda tez tikadi va mehnat unumdorligini oshiradi ishning sifatini yaxshilaydi tikuvchilik korxonalarda atelye va ustaxonalarda universal ya'ni to'g'ri qatorli mokkili baxya mashinalari va boshqa maxsus tikuv mashinalari ishlatiladi mokki baxya 2 ipdan ustki ip ya'ni igna ipidan va ostki ip eb, moki ipidan hosil qilinadi ustki va ostki ip tikiladigan gazlamalar orasida chalishib gazlama ustidan uzluksiz joylashgan ip qatorini hosil qiladi bu iplar to'g'ri chiziq hamda siniq chiziq bo'ylab yoki boshqacha joylanishi mumkin elektr yuritmali 22 a klass podolsk mashina zavodi markali tikuv mashinasi ikki qismdan iborat birinchisi mashinaning korpusini ko'tarib turuvchi stol va ikkinchisi mashinaning korpusidan iborat bo'ladi chayka elektr yuritmali tiku mashinasi esa ko'p hollarda maxsus g'ilofli idishlarda ya'ni chamadonlarda joylashgan bo'ladi ushbu mashina bir necha xil operatsiyalarni bajaradi Tiku mashinasi bir necha mexanizmlardan tuzilgan mexanizmlar esa standart qismlar yordamida yig'ilgan bo'lib maxsus qismlardan tuzilgan demak mashina qismlarini ajratishimiz mumkin yoki yana qayta yig'ishimiz mumkin Tiku mashinasining korpusi turli metal qotishmalardan tayyorlanadi elektr yuritmali tiku mashinasining tashqi ko'rinishidan qoidagi qismlarga bo'lib ajratishimiz mumkin Birinchisi platforma ya'ni asos qismi ikkinchi qismi tayanch qismi uchinchi qismi tana yoki qo'l qismi ham deb ataladi to'rtinchi qismi bosh qismi beshinchi qismi mahovik g'ildiragi yoki asosiy g'ildirak ham deb ataladi oltinchi qismi mashinaning motori yettinchi qismi esa oyoq tepkisi motor bilan oyoq tepkisi shunur orqali biriktiriladi mashinaning tana qismida val kulachok ip tortgich yoki harakatni boshqa vallarga o'tkazuvchi detallar joylashgan bo'ladi mashinaning bosh qismida esa igna mexanizmi tepki mexanizmi va boshqa detallar o'rnatilgan bo'ladi mashinaning tayanch qismiga baxyani mayda va yirik qilib beruvchi rostlagich mashina platformasining tagida mokka mexanizmi gazlamani surib turuvchi mexanizm va boshqa detallar joylashtirilgan bo'ladi har bir universal mashinada asosan 5 ta ish bajaruvchi mexanizm mavjud bular birinchisi ish mexanizmi ushbu mexanizmni igna mexanizmi ham deb ataymiz ikkinchi mexanizmimiz moka mexanizmi uchinchi mexanizmimiz esa ip tortish mexanizmi to'rtinchi mexanizmimiz surish mexanizmi ushbu mexanizm gazlamani surib turadigan tishchadan iborat bo'ladi beshinchi mexanizmimiz tepki mexanizmi bundan tashqari mashinada yordamchi mexanizmlar ham mavjud bo'lib ular to'rt qismdan iborat birinchisi naychaga ip o'raydigan o'ragich ikkinchisi ip yo'naltirgichlar uchinchisi ustki ipni taranglovchi rostlagich to'rtinchisi baxyani mayda va yirik qiluvchi rostlagichlar sanab o'tilgan beshta işte asosiy mexanizmlar o'z ishlatilish vazifasiga ko'ra quyidagicha bo'ladi birinchisi igna mexanizmi gazlamani teshib ustki g'aldakdagi ipni mokkiga yetkazib turadi va xalqa hosil qiladi ikkinchisi mokka mexanizmi ustki ipni ilib kengaytiradi hamda ostki ipni naycha atrofidan aylantirib chalishtiradi uchinchisi ip tortgich mexanizmi bitta baxiya uchun kerakli ipni ignaga va mokiga yetkazib turadi hamda mokidan ipni tortib oladi surgich mexanizmi bitta baxya kengligidagi gazlamani surib turadi beshinchi mexanizmimiz tepki mexanizmi esa gazlamani bosib turadi elektr yuritmali mashinaning tezligi juda ham katta bo'lib mehnat unumdorligini oshirib beradi elektr yoritmali tikuv mashinasida bajarilgan ish qo'lda tikishga qaraganda bir necha marta tez bitadi tikuvchining mehnatini va wa vaqtini tejaydi ishning sifati yuqori ya'ni bir tekis chiroyli mustahkam bo'lishini ta'minlaydi mana shulardan o'n yigirma klass mashinasi 1 daqiqada 1400 ta to'rt baxyani to'g'rlab tikadi ikkinchi rejamiz maxsus ish bajaradigan tikuv mashinalari chayka tikuv mashinasi siniq qator hosil qilishda uning ignasi bir yo'la ham vertikal ham gorizontal harakat qiladi ya'ni igna o'zining vertikal harakati davomida ma'lum masofaga og'ib gorizontal harakat ham qiladi siniq qator sanab o'tilgan 5 ta asosiy mexanizmlar bilan birga qo'shimcha ignani og'diruvchi mexanizmni bir biriga bog'liq harakatidan hosil bo'ladi maishiy mashinalarda bu baxya qatorning chalishuvi mokka orqali hosil qilinadi chayka tikuv mashinasi to'g'ri baxya qator tikishi bilan birga siniq baxya qator ham tikadi bu paxya qator kiyim choklarini sitilmaslik uchun yo'rmalash maqsadida qo'llanishi uchma uch uç ulash choklari bezakli qavish parallel baxiya qatorlar yuritish kashta tikish to'rlarni va applikatsiyalarni biriktirib tikish bir va ikki marta bukib tikish petlya yo'rmalash tugma chatish yashirin baxya qator yuritish quvish igna yordamida parallel qatorlar yuritilishi va boshqa ishlarni bajarishi mumkin bu chokning ko'rinishi gazlama usti va ostida siniq shaklda ya'ni zigzak shaklida bo'ladi bunday choklar tikuvchi maishiy mashinalar jumlasiga tula chayka lada veritas keller tikuv mashinalari kiradi rossiyaning chayka tikuv mashinasi bir necha marta takomillashtirilib o'zining qulayligi yetarli chidamliligi bilan o'zini oqlagan maishiy mashinalarning bunday to'g'ri baxya tikish bilan birga siniq baxya tikuvchi xillari hozirgi davrda rivojlanib borilmoqda jumladan shveytsariyada bernina germaniyada pfaf singer fermalarida tikuv mashinalar ishlab chiqarilgan ular zamonaviy mashinalar hisoblanib qulay yengil va juda sifatli chok tika oladi ushbu mashinalarning imkoniyatlari keng bo'lib usti va ostki iplarni taqish yo'llari qulay ishlangan ip qirqish naychaga ip o'rash petla yo'rmashda chegaralovchi moslamalari va boshqa maxsus tepki turlari kengayib ularni qo'llash ham qulay ishlangan hozirgi davrda ko'plab elektronika qo'llanilgan dasturlangan mikrokompyuterli tikuv mashinalari ishlab chiqarilmoqda masalan shveytsariyaning xusvarna fermasida ishlab chiqarilgan mashinalar dastur asosida turli kashtalar tikadi bezaklarni biriktirib tikadi applikatsiyalarni bezatib biriktiradi mashina turli moslamalarga ega bo'lib murakkab operatsiyalarni bajarishda qulaylik tug'dirib mehnatni yengillashtirib ish sifatini oshiradi mashina ignasiga ip taqish petlya tugma o'lchamlarini sozlaydigan ip qirqish uchun qaychi moslamalari ish tezligini o'zgartirib chegaralash imkoniyatiga ega tugma qaydaydigan mashinaning tezligi bir minutda bir ming besh yuzta aylanadi u masalan bitta tugmani bir soniyada qadaydi bitta semenada esa tugma qadash mashinasida besh mingta tugma qadalishi mumkin 3 rejamiz amaliy mashg'ulot parallel zigzak mayda va yirik bahya qator tikish ushbu amaliy mashg'ulotimizni bajarishimizda bizga quyidagi jihozlar kerak bo'ladi tikuv mashinasi ish qutichasi naycha naycha qalpog'i mashina iplari qaychi tug'nog'ichlar katta va kichik atverkalar 11. turli rangda va yo'g'onlikdagi iplar gazlama qoldiqlari hamda qotirma material ishni bajarish tartibi qoyidagicha bajariladi birinchi gulsiz ya'ni sidirg'a gazlamalardan rangi turi qalinligiga qarab tanlab olinadi 20 ga 20 sm o'lchamdagi namunalar qirqib ularga flezerin yopishtiriladi mashina baxya rostlagich rechagini eng katta baxya yerikligiga qo'yiladi so'ngra dasta oralig'i siniq baxya kengligi eng katta kengligiga qo'yiladi ya'ni ushbu kenglik 5 mm ni tashkil etadi ip ranglarini did bilan tanlashimiz hamda ostki va ustki iplarni taqishimiz lozim keyingi ishimiz avval sinov ya'ni qiytiq gazlamasida tikib ko'riladi qator sifati tekshiriladi namunada parallel va zigzag qator choklar tikilib ko'riladi shu tartibda bezak baxya qatorlarning boshqa shakllari ham tikiladi bezak baxya qatorlarning xilini baxya rostlagich orqali siniq baxya zichligini o'zgartirib yoki siniq baxya kengligini o'zgartirib ko'paytirish mumkin parallel baxya qator tikish uchun avval yigirma yigirma santimetr o'lchamdagi namunaga chizg'ich yordamida bitta to'g'ri chiziq chizib olinadi uning ustidan yirik baxya qator yuritib tikiladi keyingi choklar shu chokka parallel ravishda istalgan bir xil oraliqda tiki, tiki boriladi Zigzag baxya qator tikish ham xuddi parallel baxya qator tikilganidek amalga oshiriladi namuna bezak baxya qatorlar 20 ga 20 sm o'lchamdagi namunalarga tikilib ko'rgazma albomiga bezatib yopishtiriladi